Assalomu alaykum, Ekazamin Begomuz YouTube kanalimiz a'zolari. Akalar, mana shu Telegram kanalimizni, YouTube kanallarimizni ko'rib, videolarimizni ko'rib, akamiz hozir Namangandan, Uchqo'rg'ondan akamiz kelishibdi. Shu chuvalchanglarimizni olishgani. Hozir akamizni ham hozir suhbatini olamiz. Chuvalchanglarimizni hozir zichligini ko'rsatamiz sizlarga. Aka, xush kelibsiz. Xonadonimizga aka. Aka, chuvalchanglarimiz ma'qulmi aka? Chuvalchanglar ma'qul. Ma'qulmi aka? Yaxshi, zo'r. Xursandmisiz aka? Xursandmiz. Zichliklarni bir qator hozir to'lgan yo'q, hozir to'ldirib beramiz. Zichligini ham ko'rsatib qo'yaylik mana. Zichliklari hozir to'ldirib beramiz, hozir to'lgan yo'q, korobkamiz. Chuvalchanglarimiz holati. Kimga mana shu Kaliforniya chuvalchanglari kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Begomimiz ham kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.